Agar bu video sizda chiqayotgan bo'lsa, значит, siz isib ketyapsiz. Bitta mana videoni ko'ring, jigarim. Qarang, muzlarini mana bitta oxirigacha ko'radigan joyi yo'q. Voy. Bu kuksini ichmabsiz, bu dunyoga kelmabsiz. Negativ yozadiganlar, endi sizlar qaytib yoza olmaysizlar. Bitta bu kuksini ichib ko'ringlar. Qarang buni, bu suvlarni bitta ko'rsating, jigarim, suvini. Mana muzlarini ko'ryapsizmi? Voy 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 voy. Qarang, yangi yo'lda uncha muncha joyda bunaqa kuksi topa olmaysiz. Mana shu bitta porsiyasi, mana shu tayyorlaganim bitta porsiyasi 40 ming so'm. Bu esa доставка ga ketayotgan joyi, доставка ga mana shunaqa idishlarda chiqazamiz, qarang. Buni ham porsiyasi bir xil, даже suv ko'proq ketadi bunga. Ko'rdingizmi, mana qarang. Сразу bunga solib. E, jigarim, kelish kerak bu kuksini ichgani faqat. Bu hammasi sizlar uchun-ku. Qarang buni. Biz katta qilib sizga dabdala narsa sotmaymiz. Keling, iching, maza qiling. Biz sizlarga xizmatdamiz. Kuksining narxi 40 ming so'm. Xudo xohlasa, mana oxirgisini solsam bo'ldi. Bu videoga agar layk bosmagan bo'lsangiz, layk bosib qo'ying hamda kuksini yaxshi ko'radigan do'stingizga jo'natib qo'ying, jigar. Men endi доставка ni berib yuborishim kerak. Olib ket.